Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Biz o'tgan safar darsda sizlar bilan 2-darajali bo'laklar haqida suhbatlashgan edik. Bugungi mavzuyimiz uyushiq bo'laklar. Avvalo e'tibor beradigan jihatimiz uyushiq bo'laklar bu nima? Gapning 2 va undan ortiq bo'laklari sanash yoxud bog'lovchilar bilan bog'lanib, bir xil savolga javob bo'lishi, bir xil grammatik shakllanishi va bitta bo'lakka tobelanishi uyushish hodisasi deb ataladi. Gapning qaysi bo'laklari uyushadi? Albatta, gapning 5 bo'lagi, ya'ni kesim, ega, to'ldiruvchi, aniqlovchi hol hammasi uyushish xususiyatiga ega. E'tibor beradigan jihatimiz 2 bo'lak uyushgan paytda ularning o'rtasida nima bog'lash vazifasini bajaradi. Agar sanash ohangi bo'lsa, ularning o'rtasida virgul, undan tashqari teng bog'lovchining 4 turi, ya'ni biriktiruv bog'lovchisi, zidlov bog'lovchisi, ayro va inkor bog'lovchilari hamda ularning o'rnida keladigan vazifadosh u, yu, da yuklamalari, ham yuklamasi ba'zan bilan ko'makchisi ishtirok etishi mumkin. Avvalo kesimning uyushish hodisasiga e'tibor beramiz. E'tibor bersangiz, bizda asosan ot kesimlar uyushish xususiyatiga ega. Xususan mana bu gapimizda quvonch aqlli va bilimdondir. Mana bu gapga e'tibor beradigan bo'lsak, kesimlik qo'shimchasi faqat bitta kesimda shakllangan va bu kesimning uyushishi sanaladi. Nima uchun? Chunki bilamizki, kesim gapning asosiy markazi hisoblanadi va kesimning nechtaligiga qarab biz gapning sodda yoki qo'shma turini shakllantiramiz. Demak, kesimlik qo'shimchasi bilan shakllangan kesim gapda bitta bo'lsa, bu sodda gap. Agar 2 bo'lsa, u qo'shma gapdir. Bu gapimizda biz quvonch aqllidir va bilimdondir deb dir kesimlik qo'shimchasini 2 gapning tarkibida shakllantirsak, bundan qo'shma gap hosil bo'ladi. Agar bu kesimlik qo'shimchasi 2 ham bo'lmasa-chi degan savol ham ba'zan paydo bo'ladi. Ya'ni quvonch aqlli va bilimdon. Bu gapimiz yana qo'shma gap sanaladi. Chunki bu yerda har 2 kesim ohang bilan shakllandi va qo'shma gapni yuzaga keltirdi. Demak, e'tibor beradigan jihatimiz kesimning uyushida kesimlik qo'shimchalari, ya'ni bog'lamalar har doim faqat bittasida shakllangan bo'lishi kerak. Yoxud men tadbirli va harakatchanman degan gapimizda ham man kesimlik qo'shimchasi faqat oxirgi kesim tarkibidagina shakllangan. Mana shu jihatga alohida e'tibor berishimiz lozim. Endi eganing uyushi. Bilamizki, ega kim-kimlar, nima-nimalar, qayerga bu so'roqlarga javob bo'ladi. Misol uchun, goh onam, goh otam nasihat qildi degan gapimizda bu onam va otam degan 2 ega goh-goh ayro bog'lovchilari yordamida bog'langan va bu yerda eganing uyushish holati yuzaga chiqmoqda. Keyingi gapimiz Toshkent hamda Samarqand yurtimizning rivojlangan shaharlaridir degan gapimizda Toshkent hamda Samarqand degan 2 ega hamda bog'lovchisi bilan bog'lanmoqda. Demak, gapning kesim va egasi xuddi shu holatda uyushishi mumkin. Endi gaplarimizning 2-darajali bo'laklari, xususan aniqlovchi, to'ldiruvchi va hol qanday uyushadi? E'tibor bersak, biz aniqlovchini 2 turga bo'lganmiz. Asosan ular sifatlovchi aniqlovchi va bu qaratqich aniqlovchidir. Misol uchun, sifatlovchi aniqlovchida bir xil turdagi belgilar ham, har xil turdagi belgilar ham uyushishi mumkin. Misol uchun, bog'dan oq, qizil va sariq gullar terdim degan gapimizda oq, qizil, sariq degan rang tus uyushdi va bu bir xil belgini tashkil etmoqda. Yoxud go'dak menga oppoq, kichkina va momiq qo'llarini uzatdi degan gapimizda esa mana bu holatda bir har xil turdagi belgi uyushgan. Demak, sifatlovchi aniqlovchining bir xil turdagi belgisi ham yoxud har xil turdagi belgisi ham uyushishi mumkin. Faqat e'tibor beradigan jihatimiz nimada? To'ldiruvchining, aniqlovchining va holning turlari faqat bir tur bo'yicha uyushishi lozim. Ya'ni sifatlovchi aniqlovchi bo'lsa faqatgina u belgi, qaratqich aniqlovchi bo'lsa faqat qaratqich aniqlovchi. To'ldiruvchining 2 turi bo'lmish vositali va vositasiz to'ldiruvchida ham faqat vositali, faqat vositasiz kabi turlari uyushishi kerak. 2 xil turdagi belgi baravar uyusha olmaydi. Misol uchun, na o'qishni, na o'qishni biladi degan gapimizda vositasiz to'ldiruvchi ni bilan shakllanib uyushgan va gapda na inkor bog'lovchisi bilan bog'langan. Yoxud doim do'stlarga, tanish-bilishlarga yordamga oshiqaman degan gapimizda bu yerda do'stlarga va tanish-bilishlarga degan 2 vositali to'ldiruvchimiz uyushgan. Holda ham xuddi shunday. Ya'ni holning 6 turi bo'lmish: payt holi, o'rin holi yoxud maqsad va sabab hollari faqat bir turi bo'yicha uyushishi kerak. Ana o'shandagina ular uyushgan hisoblanar ekan.
Uyushuq bo'laklar qatorida ajratilgan bo'laklar ham muhim ahamiyatga ega. Gapning hamma bo'laklari ajratilish xususiyatiga ega. Ajratilgan bo'lak bu o'zi nima? O'zidan oldingi bo'lakni ajratib, izohlab, aniqlab kelgan bo'lak bu ajratilgan bo'lak deb ataladi. Misol uchun, men Isroil va Saodat o'qituvchiman. Bu gapimizda ajratilgan bo'lak ikki tarafdan virgula bilan himoyalanadi va ba'zan ularning o'rtasiga ya'ni degan aniqlov bog'lovchisini qo'ysak, gapimiz yana ham aniqlashadi. Xususan, kitobni, ya'ni bilim manbayini doimo o'qing. Mana bu gapimizda vositasiz to'ldiruvchi ajratilgan. Yoxud Toshkent, ya'ni yurtimiz poytaxti kundan-kunga chiroy ochmoqda. Bu gapimizda esa, ya'ni qayer ega ajratilgan. Uyushuq bo'laklar kabi gapning hamma bo'laklari ajratilish xususiyatiga ega. Ana endi uyushgan bo'lak bilan ajratilgan bo'lakning farqi nimada? Uyushgan bo'laklarda ular sanash ohangi bilan bir-biriga bog'lanadi va ular 2 va undan ortiq ko'p bo'ladi hamda bitta bo'lakka tobelanadi. Ajratilgan bo'lak esa ajratish ohangi bilan aytiladi va unda narsa yoxud predmetlar, yoxud shaxs yoki voqea va o'rin joylar har doim bitta bo'ladi. Ajratilgan bo'lak bir narsaning bu ikkinchi nomidir desak ham bo'ladi. Misol uchun men Toshkentni, Samarqandni, Buxoroni yaxshi ko'raman. Qayerni, qayerni, qayerni. Mana bu yerda ni savoli orqali vositasiz to'ldiruvchilar uyushgan. Biz hamda 3ta alohida o'rin joyini aytmoqdamiz. Endi ajratilgan bo'lakka keladigan bo'lsak, u ajratish ohangi bilan men Toshkentni, ya'ni yurtim poytaxtini yaxshi ko'raman. Biz bu yerda faqat bitta joyini va uning ikkinchi nomini aytdik, xolos. Demak, uyushgan bo'lakdan ajratilgan bo'lakning farqi asosan mana shulardan namoyon bo'lar ekan. Uyushuq bo'laklar va ajratilgan bo'laklar gapni kengaytiradi, ma'noviy va grammatik jihatdan. Hamda ular bitta bo'lakka tobelanadi-yu, tahlil etiladi. Ya'ni sintetik tahlil etilib, ularni tagiga bemalol chizishimiz mumkin. Lekin undalma va kirishlar esa qolgan gap bo'laklari bilan hech qachon bog'lanmaydi va ular doimo gapda virgullar bilan himoya qilinadi va ularga hech qachon savol berilmaydi, sintetik tahlil etilmaydi. Ana endi undalma nima degan savol paydo bo'ladi. Undalma so'zuvchining nutqi qaratilgan shaxs yoki predmet undalma deb ataladi. Undalma gapning boshida, o'rtasida va oxirida kelishi mumkin. Misol uchun, bolalar doimo harakatda bo'ling. Mana bu gapimizda bolalar undalma bo'lgan va gapning boshida kelgan. Shuning uchun undan keyin doimo virgul qo'yamiz. Yoxud har doim harakatda bo'ling. Aziz talabalar degan gapimizda esa undalma gapning o'rtasida kelmoqda va ikki tarafidan virgul bilan ajratilgan. Yoxud sen beshik emassan, dorsan tabiat degan gapimizda esa undalma gapning oxirida kelgan va undan oldin virgul qo'yiladi. E'tibor beradigan jihatimiz undalma gapning boshida kelsa undan keyin, o'rtada kelsa ikki tarafidan, oxirida kelsa undan oldin doimo virgul qo'yiladi. Undalmalar tuzilishiga ko'ra ikki xil bo'lishi mumkin. Agar bitta so'zdan tashkil topsa sodda, agar 2 va undan ortiq so'zdan tashkil topib sifatlovchisi bilan kengaysa, u murakkab undalma bo'lishi mumkin. Xususan bolalar bu sodda undalma, aziz talabalar esa bu murakkab undalmadir. Endi undalmalarda undovlar bilan qay holatda joylashadi? Misol uchun, agar birinchi undov, undan keyin undalma kelsa, ularning o'rtasida hech qanday tinish belgisi bo'lmaydi va virgul undan keyinga o'tadi. Misol uchun, hoy bola, e'tibor ber. Agar birinchi undalma, undov so'z undan keyin joylashsa, ularning o'rtasiga chiziqcha qo'yiladi va virgul undan so'ng qo'yiladi. Misol uchun, bolam ey, o'zingga ehtiyot bo'l. Agar undalma kuchli undash ohangi bilan aytasa yoki his hayajon bilan, undan keyin virgul emas, ba'zan undov belgisini qo'ysak ham to'g'ridir. Misol uchun, odamlar, eshitmadim demanglar. E'tibor beradigan joyimiz undalma bilan eganing o'xshash joylari bor. Ya'ni, ega nima-yu undalma nima degan savol tug'iladi. Ega har doim kesim bilan shaxsonda mos bo'ladi, undalma esa moslashmaydi. Yoxud egadan keyin virgul qo'yilmaydi, undalma esa har doim virgul yoki qandaydir tinish belgisi bilan ajratib turiladi. Va egadan farqli jihatda undalma hech qachon sintaktik tahlil etilmaydi, qolgan gap bo'laklari bilan grammatik aloqaga kirishmaydi. Xuddi shunday ikkinchi gap bo'lagi bu kirishlardir. Ya'ni biz e'tibor bersak, modal so'zlarni o'tganmiz morfologiya bo'limida. Modal so'zlar sintaksis bo'limida kirishlar deb ataladi va tuzilishiga ko'ra biz ularni 3 xil holatda bo'lamiz. Kirish so'zlar, kirish birikmalar va kirish gaplar.
Endi kirish so'zlarda biz madal so'zlarini misol qilib keltirsak bo'ladi va ular asosan bitta so'zdan tashkil topadi. Demak, ertaga bayram va ulardan keyin har doim virgul qo'yiladi. Misol uchun ularni ma'noviy jihatdan fikrning tartibini bildiruvchi, fikrning kimga tegishli ekanligini bildiruvchi, xursandchilik kayfiyatini ifodalovchi yoxud bo'lmasam, shubha, gumon, arazlash, xafa bo'lish kabi bir qancha ma'no turlariga bo'lsak bo'ladi. Madal, ya'ni kirish so'zlar ham xuddi undalma kabi gapning boshida, o'rtasida va oxirida kelishi mumkin va har doim virgullar xuddi shu holatda qo'yiladi. Endi kirish birikmalar asosan ikkitadan yoki undan ortiq so'zdan tashkil topadi va fikrning tartibini yoki kimga qarashli ekanligini bildiruvchi kirish birikmalarini bunga misol qilib keltirishimiz mumkin. Mening fikrimcha biz talaba bo'lamiz. Mening fikrimcha degan qaratqich bilan ifodalangan mana bu ikkita so'z bu yerda kirish birikmani tashkil etgan va ular ham gapning boshida, o'rtasida, oxirida kelishi mumkin va albatta ular virgula bilan himoya qilinadi. Ana endi kirish gaplar. Kirish gaplar asosan gapda qafs ichida beriladi. U xuddiki adabiyotdagi remarka, ya'ni izohga o'xshaydi. Misol uchun Sobir baqqol, ya'ni qafsida ketadi, siz uni taniysiz. Erta bahorda ish boshladi. Ya'ni mana bu qafs ichidagi gap kirish gap hisoblanib, u sizga mana shu gapning mazmuniga tegishli bo'lgan qo'shimcha ma'lumotni beradi. Lekin siz qafsni olib tashlasangiz ham gapning asosiy mazmuni o'zgarmaydi. Ya'ni kirish gap asosiy gapning mazmuniga qo'shimcha ma'lumot, ya'ni izohdir va ular hech qachon tahlil etilmaydi. Shu jihatdan undalma va kirish so'zlar, kirish birikma va kirish gaplar qolgan gap bo'laklari bilan aloqaga kirishmaydi, sintaktik tahlil etilmaydi. Aziz o'quvchilarim, sizga bu mavzular tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi darslarda biz sizlar bilan qo'shma gaplar va ularning turlari haqida gaplashamiz. Keyingi darslarda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.